muhammad ibn al nasr al marvaziy o'zining qiyamu ramazon nomli kitobida imomi bayhaqiy o'z asarida soib ibn yaziddan rivoyat qiladi umar ibn hattob roziyallohu anhu tarovehda tarovehda sahobalarni musulmonlarni jamlab bir qora ortida qur'onni xatm qilishni joriy qilganida har kuni qur'ondan yigirma rakatga ikki yuz oyat tilovat qilinar edi qiroat qilinar edi odamlar tonggacha qiyomda turishar edi hatto gohida ba'zilar hassaga suyanib qolar edi abu usmon aytadi umar ibn hattob roziyallohu anhu qori ortiga musulmonlarni jamlab xatmni tashkil qilar ekan qorilarni chaqirib ularni sinovdan o'tkazdi eng eng sekin o'qiydigan qoriga har rakatga yigirma oyatdan tilovat qilishni buyurdi o'rtacha o'qiydigan qoriga esa har rakatga yigirma besh oyatdan tilovat qilishni topshirdi va eng chaqqon o'qiydigan qoriga har rakatga o'ttiz oyatdan zam so'ra qilishni buyurdi hasani basriy aytadi sahoba ikromlar ramazon kechalarida xuftonni tunning to'rtdan biri o'tgandan keyin o'qishar edi va tunning ikkinchi uchinchi qismlarida qoyin bo'lib to'rtinchi qismi qolganda masjiddan uyga qaytishar edi